Assalomu alaykum amma aka. Mana Nexia 2 bor ekan sotiladigan, yili 2013-yil. 1.6 motor, metan o'rnatilgan. Kondisioner gidravlika yo'q. Rangi mokras sof rang. Diskalar qo'yilgan, saka diski, mana baloni. Hop. Orqada. Aka, gaz balon nechtalik? 80 talik. Temir balon, ha? Temir. Salon. Salon prostoy. Chol qilingan. Salon ko'rinishi ichkarida, ko'zonda qo'yilgan. 260 ming kilometr yurgan probek. Kulichaklar 55 million ha? 55 million yani savdolasa bo'ladi. Faqat naqdmaki yo variant ham qilsa bo'ladimi? Kelishaveramiz. Kelishaveradi. Bu nechi foiz kraska? Polni kraska. Polni kraska bo'lgan ha? Telefon nomeringizni ayting. 91'lik 976 87 19 var eken, rengi ok. Yıl 2013 yıl, 1.6 motor, gidravlik var, kondisioneri yok, metan o'rnatilgan. 52 milyon değil ya. Balon. Bana çıkarakın iki ocağı yok, gördük. Açı varın kapattık. Temir metan koyulgan. Zapas kası bu. Salon kuramız, salon. Rastoyken. Probegini so'raymiz. Probegi necha aka? Ko'rasiz, balonlari qadavoy motor. 307 ming kilometr yurgan. 52 million, yili 2010-yil. Bilasiz, narsa bo'lsin, xudo xolisi. Kraskasi qanaqa aka? Endi necha foiz qilingan kraska? 10% lar. 10% kraska bor. Unaqa udar yegan joyi yo'q, ha? Bemalol ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Ha, xo'p. Bu variant ham bo'ladimi yo naqd mi faqat? Faqat variant naqd-da faqat. Telefon nomeringizni ayting. 99'lik 013 63 63 74 74. Bir bor. Yili 98-yil, sonuz. 45 million deyilyapti. Gidravlika bor, kondisioner bor, super ekan. Temir metan o'rnatilgan. Balonlar 4 ta balon yangi qo'yilgan ekan mana. Radar istegan balondan. Xo'p, mana temir metani bor, zapaskasi joyida. 100 talik metan? 100 talik. Bir umid degan joramiz bor Rossiyaga, shu ko'rsam. Ha, bo'ldi, mana shu umid degan joringiz ham ko'radi nasibasi. Mana super. Jilon, jilon. Salon super. Super aka, super kansa. Xo'p. 715 ming kilometr yurgan, 45 million deyilyapti. Kraska qanaqa? Kraska bitta kir, mana bu kapotni uchiga bor, krilni uchiga bir, boshqasiga bir tomchi yo'q. Kapotda, kriloda bor, qolgan joyi top-toza. Mana buni uchiga bor. Ustiga bir nima chiqib ketdi. Sizdaki mana tagida bor. Yo'q, tagida yo'q. Tagida yo'q. Uchiga bor. Yag'radni turdi boshqa. Yag'da borki, ustida bor. Ustida, uchida bor. Boshqa joyda bir tomchi. Bu variant ham bilamiz, faqat naqd. Naqd o'tasiz. Nomeringizni ayting. 99'lik. 99'lik. 771. 771. 98 36. 98 Nexia 2 bor ekan. Mana yili 2010-yil, shurchini mashina, 1.6 motor. Gidravlika kondisioneri yo'q, oyog'i prostoy.
60 milyon deyilirdi, yani savdolasa geliştirib yerdi. Korkmanın balonu. Gaz ne işte aylık eki? 100 aylık metan koyulgen. Ops. Ne gireb yalan. Salonu görəmiz. Salon prastoy. Oddiylik salonu. 115 bin kilometre yürgen. Rabek. Kraska qani qayki? Kapotda bor ekan, keyin krilloda bor ekan. Qolgan joyi toza kraska. Buni faqat naqd sotasmi yoki variant hisob bo'ladi? Faqat naqdda. Telefon nomeringizni ayting. 91 589 0749. Nexia 2 bor. Rangi oq, yili 2010-yil. Sonus Trambler, Super Kansaner, benzinde yürgen, bolu. Rangi oq, balonları yangi turibdi. Hop, mana orqa bagajni ko'rsatam. Bir qo'l haydalgan, toza mashin. Nafaskalari joyida. Hop, saloni. Salon super. Chiqol qilingan. Mana bular ham super ekan. Undaqa qo'yilgan. Mana salon ko'rinishi. Aka, probegi necha buni? Rabega 120 ming yurgan, bir qo'l haydalgan mashin. Kraskalar yo'q ekan, petno kraska, hamma joyi toza ekan. 60 million naqd sotilyapti, varianti yo'q. Benzinda yurgan. Agar telefon nomeringizni ayting. 94-268-77-70. Nexia 2 bor, rangi mokir asfalt, yili 2015-yil. Doni super kondisioner, metan o'rnatilgan. 90 bin kilometre yürgen probek. Bir kol haydalgan ekan mashin. Mana balon, yangi balon koyulgan. Orqadan. Holati zo'r mashinda, mana super ekan. Salon super. Navaratlar qilingan ekan mashinaga. Mana magnitofon qo'yilgan, rul almashtirilgan. Mana probegini ko'ramiz, mana 90 ming. Mana bu narsa bor, bilasizlar, telefon ishlaydi. Telefonni qo'ysa shunday ishlaydi. Avtomatikski. Xo'p, nima qilingan? Yani, mejikar o'rnatilgan. Rezinlari bor, chiqol qilinmagan, o'zini chiqoli. Kraska qanaqa aka? Kraska toza ya, shunaqasiga. Xo'p, probegni ko'rdik. Buni faqat naqdmi yoki variantmi? Naqd-da. Naqd 70 million deyilyapti. Savdolashasizlar yana. Telefon nomeringizni ayting aka. 99lik 741 50 06. Cobalt bor ekan, yili 2014-yil. 75 milyon deyilyapti. İkinci pozitsiya mashin. Mana balonni ko'rsatamiz. Metan o'rnatilgan. Mashinga. Xo'p. Salonni ham ko'ramiz. Salon super. Chiqol qilingan, parda qo'yilgan. Xo'p, mana salon. Marvel o'zinikimi?
holat shu. Yo'q emas, normal. 75 degan bilan kelishtirib beriladi bu narsa. Aka, probegi necha? Ha? 105 so'rayman, pul so'ramaysizmi, demak? Probegi necha, aka? Probegi 170. 170 ming yurgan, ha? Ha. Faqat naqd sotasmi yoki variant sotib oladimi, aka? Naqd sotaman. Naqdda? Telefon nomeri shumi? 94lik 266 14 69. Test matiz bor ekan, yili 2010-yil, 35 million deyilyapti. Mana orqadan ko'rinishi. Balonlarni ham ko'raylik. Balon yangi balon. Nama degan balon qo'yilgan ekan. Davoya. Tarafi ham. Direktda sal qirilgan joylari bor ekan. Salon super. Parda qo'yilgan. Mana bunaqa to'liq qilingan. Va modul almashtirilgan. 58 ming kilometr yozilgan, ya'ni bir so'rayman. Mana kofelari bilan siqina. 35 million savdolasi bo'ladi. Amazikari bor. 581 ming kilometr probeg, yili 2010, 35 million naqd sotiladi. Agar kelishib olsalaring variant ham qilsa bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting, aka. 99lik 015 55 67. 55 67. Strashni udari yo'q, mayda chuda petnachalari bor degan. Yili 2009-yil, 35 million deyilyapti. Yini ko'ryapsizmi orqasidan? Yangisidan 25 deyapti. Xo'p, mana balonni ko'ramiz. Balon holati yaxshi. Salon prostoy. Lekin mashin holati yaxshi ekan, lekin to'kilib qolgan mashin emas. 50 ming kilometr yurgan. Endi probegi shunday yozilgan ekan. Balki unaqa emasdir. Kraska petnolari qanaqa ekan? Bitta eshikda bor. Bitta eshikda kraska bor. Petno. A, tek boshqa joy, hamma joyi toza. Biron joyda kraska. Bu gaz bormi? Benzinda yuribdi. Bir qo'l mashina edilgan ekan. Taks qilinmagan ekan-da mashina. Telefon nomeringizni ayting, aka. 97lik 809 00 66. Buni faqat naqd sotasiz, variantingiz bor ekan. Yili 2011-yil, 48 million so'm deyilyapti. Birinchi pozitsiya. Aylantirib ko'rsataman. Mana baloni diskasi saka ekan. Xo'p. Endi bu birinchi pozitsiya salon prostoy bo'ladi. Xo'p. Probegini qanday ko'ramiz? 155 ming kilometr yurgan. Lekin zo'r holat. Benzinda yurgan-a bu mashin? Suyaklari toza. Kraska petno qanaqa? Toza. Buni variant ham qilsa bo'ladimi yoki naqdmi, aka? Faqat naqdda. Nomeringizni ayting. 99lik 685 72 yili 2013-yil, 52 million ekan. Bu ikkinchi pozitsiyami? Bu ikkinchi pozitsiya mashin. Hop. Balonni ko'ramiz, balon. Yangiday turibdi. Orqalaridan.
Yok. Maşında gaz örnatılmadan benzin de yürüttü. Salon görüyoruz. Salon süper. Böyle 200 bin kilometre yürüyen trabek. Lakin maşın yaxşı. De tükülüp qolganmas. Yaxşı maşın. 52 milyon so'm. Bu ham shunday ya kraskalar aka, toza. Toza kraska. Toza kraska, toza. Buni savdo qilsam o'zim bilan qo'yibrasizmi? 2017-yil Spark bor ekan. 4-chi pozitsiya mashin. 70 million deyilyapti. Mashin sastyanasi zo'r. Mana. 404 nömeri bilan birga agar kerak bo'lsa sotiladi. Balonlari ham yangi deb turibdi. Optima balon qo'yilgan ekan. Salon super. Naqalar qilingan. Qancha nat qo'yapsiz? Xo'p, avtomat korobka mashin. 96 000 kilometre yürüyen 4. pozisyon zır halatı zır bu neyse fakat nakt mı var hem ben söyleyeyim gazı var mı yeten kalın 4. pakeliğine gazı var. Telefon numarası zaten. 99'lik. 711. 65. Farz var eken. Hop. 2018 yıl 65 milyon değil yaptı. Hop. Görünüşü balonu. Salon süper. Çıxal qilingan. Tanirov orqaga parda qo'yilgan. Oldiga. Mana salon. Trabek 39 ming yurgan. Ya'ni 2018 bo'lsa hali qancha yurmaganda. Kraska qanaqa aka? Kraska toza. Kraska toza mashin. Mashin 38 ming. 38 ming ko'rdim aka. Buni variant bo'ladimi? Endi naqd. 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 Nomeringiz ayting. 99'lik 420. 20 37. Alhamdulillah. Kobalt bor ekan. Yili 2019-yil. 4-chi pozitsiya avtomat korobka, rangi oq. Kraskasi yo'q, 24 000 km yurgan mashin. Buni orqadan ko'rsataman. Baloni, yangi balon. Salon super. Ichi xol qo'yilgan. Aya qancha deyapsiz? 100 million deyilyapti. Taqilgan mana bu chiqol. 100 million deyilyapti naqdga, 100 millionga beriladi. Agar variant bo'lsa qimmatroq bo'ladi. Kelishtirsa bo'ladi mana avtomat korobka. Probegini aytdim. Yangi mashin, kraska ham naqa narsalar yo'q, petno, hammasi joyida. 100 million so'm naqdga. Garanti qimmatroq bo'ladi. Telefon nomeringiz ayting. 99'lik 666 500 18 motorlik yili 2013-yil. Narxi necha bir? 90 million deyilyapti. Savdolashsa bo'ladi, kelishtirib beradi. Xo'p.
Pozitsiya birmi? Birinchi pozitsiya mashin. Kraskasi toza. Bir qo'l haydalgan mashin ekan. Salon, salon super. Endi bo'lasiz etlarda prostoy salon bo'lmaydi. Barizi 50 000 kilometr yurgan probek. Ana holati richek. Almashtirilgan. Hop. 90 million savdolashsa bo'ladi. Yili 2013-yil. Kraskasi toza. Bu faqat naqdmi yo variantsa bo'ladimi? Variantli naqd. Naqd. Gaz nechtalik? Metan. 100 talik metan o'rnatilgan. Telefon nomeringizni ayting. 91 lik 235 50 53 235 50 53